Xabar berganimizdek, 21 sentyabr kuni Nyu-York shahrida boshlangan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 76-sessiyasi doirasida umumsiyosiy munozaralar bo'lib o'tmoqda. Aytish kerak, bu tuzilma dunyo miqyosidagi muhokamalarning markaziy nuqtasi hisoblanadi. Yig'ilish Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterreshning tashkilot faoliyatiga oid hisoboti bilan boshlandi. 193 ta a'zo davlatlardan tashkil topgan assambleya sessiyasining birinchi ish kunida oliy darajali ishtirokchilar qatori O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham video murojaat bilan so'zga chiqdi. Muhim tashabbuslar ilgari surildi. Jumladan, Birlashgan Millatlar Tashkilotining hech kimni e'tiborsiz qoldirmaslik degan tamoyil asosida vaksinalardan teng va adolatli foydalanish imkoniyatini yaratishga doir sa'y-harakatlarni to'liq qo'llab-quvvatlandi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan jadal demokratik islohotlar qayd etildi. Ishtirokchilar e'tibori yangi O'zbekiston strategiyasi ishlab chiqilgani, iqlim o'zgarishlariga qarshi kurash, atrof-muhit va bioxilma-xillikni muhofaza qilish, tiklanadigan energiya manbalariga o'tish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlarga qaratildi. Shu bilan birga, O'zbekiston kelgusi yili Orolbo'yi hududida Nukus shahrida yashil energetika bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan hamkorlikda yuqori darajadagi xalqaro forum o'tkazish tashabbusini ilgari surdi. Yana bir taklif Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida 2023-yilda O'zbekistonda atrof-muhit bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining yuqori darajadagi 6-assambleyasini o'tkazishdan iborat. Ilgari surilgan takliflar jahon hamjamiyati ekspertlari tomonidan e'tirof etilmoqda. Bejiz emaski, bu nutqqa xalqaro hamjamiyatning e'tibori markazida bo'ldi. Va men o'ylaymanki, mazmunan ham bu nutq oldingi nutqlardan farqli bo'lib, bizni nafaqat mamlakatimizda bo'layotgan jarayonlar, bu ham muhim, lekin umumbashariy, butun insoniyatni bezovta qilayotgan muammolar haqida, ularning yechimi haqida bo'ldi. Masalan, bugun biz hammamiz tan olamizki, insoniyat katta xavf, ayniqsa atrof muhitni yomonlashuvi, ekologiyani buzilib borishi va bu nafaqat bugungi avlodimiz, balki kelajak avlodning taqdirini savol ostiga qo'yayotganligi hammamiz uchun ma'lum. Shu bilan birga biz buni tushunamizki, alohida bir davlat bu muammoni hal qila olmaydi. Zamonaviy til bilan aytganda umum planetar miqyosdagi muammolar va bejiz emaski, aynan Birlashgan Millatlar Tashkilotining minbaridan turib, nafaqat bu muammo belgilanib berildi. Shu bilan birga uni yechimi haqida ham muhim g'oyalar ilgari surildi. O'zbekistonning o'zida qilinayotgan ishlar, yashil O'zbekiston dasturini amalga oshirish bo'yicha bo'layotgan fikrlar. Bu albatta barcha boshqa davlatlar quntlam o'rganib va bunga e'tibor berishlariga sazovor bo'lgan masalalar yoki Afg'onistondagi vaziyat dunyo hamjamiyatini bezovta qilmoqda. Buni yechimi masalasi bo'yicha teran fikrlar ilgari surildiki, masalani yechimi qandaydir cheklovlar yoki ta'ziq emas, birinchi navbatda javohkash afg'on xalqiga yordam ko'rsatish bilan bog'liq bo'lishi kerak. Ikki avlod afg'on xalqi hali tinchlikni bilmay voyaga keldi. Mana ularga tinch hayotini barpo etish uchun iqtisodiy dasturlarni amalga oshirish haqida ketyapti. Men o'ylaymanki, bu nutqni hali ekspert hamjamiyati, siyosatchilar ko'p o'rganish kerak va bu yerda yillar davomida kelajakda qilinash ishlari bo'yicha dasturiy fikrlar ilgari surilgan va bu yana bir bor ko'rsatyaptiki, yangilangan O'zbekistonni bugungi jahonda roli tobora ortib bormoqda. Prezidentimizning nutqlari juda katta rezonans bera boshladiki, chunki bu yerda ham milliy darajada, ham mintaqaviy, ham global darajadagi jahon siyosatining kun tartibida turgan masalalarga munosabatlarini bildirdilar. Birinchisi bu masalan Markaziy Osiyodagi tinchlik, xavfsizlik, Afg'oniston muammosi. Afg'oniston muammosi bizni doimo diqqat e'tiborimizda. Qo'shnimiz bo'lgani uchun mana shu masalani hal qilishdagi yangi yondashuvlar, yangi tashabbuslar, yangi fikrlarni, takliflarni beryaptilar. Ikkinchisi aytish kerak, mana
iqlim o'zgarishi global muammoga aylanganligi, Orol muammosi ham bu global muammoga aylanganligi. Shuning uchun har bir chiqishlarda mana shu takliflarni yanada kengaytirayotganliklari. Masalan, bu yilgi eng global muammodagi tashabbuslari bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining ekologik xartiyasini qabul qilish. Aytishingiz mumkin, borku, Parij bitimi bor, Kyoto protokoli bor, Orhus deklaratsiyasi bor. Bilasizmi, pandemiya COVID-19 dunyodagi, shu jumladan Birlashgan Millatlar Tashkilotining kun tartibini tubdan o'zgartirib yubordi. Mana Coviddan keyingi bo'ladigan munosabatda mana bitta tashabbuslar, ya'ni pandemiya davrida davlatlarning majburiyatlari to'g'risidagi kodeks ishlab chiqarilishi, Birlashgan Millatlar Tashkilotining hujjati sifatida tarqatilishi ham tashabbuskorlikni o'ziga xos xususiyatdir. Tashabbuskorlik nimada ko'rinadi? Qarang, mana shu 4 yilda prezidentimizning tashabbusi bilan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 5 ta rezolyutsiyasi qabul qildi. Men BMTning 75 yillik tarixini o'rgandim. Men shu 71 yil ichida birorta davlat rahbari, mana shuning rahbarining 5 yilda 5 ta tashabbusi bilan rezolyutsiya qabul qilingan holat uchramaydi. Yana bitta narsa, nafaqat mintaqaviy global, balki O'zbekistondagi islohotlarning qaytmas tus olganligini jahon hamjamiyatiga yana bir karra e'lon qildilar. Hozirgi kundagi O'zbekistonning ichki siyosatidagi, bu iqtisodiyotda bo'ladimi, siyosatdami, madaniyatdami, gumanitar sohadami olib borayotgan islohotlari jahon hamjamiyati uchun o'rganish, taqlid qilish obyektiga aylanganlik ham alohida ahamiyatga ega. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 76 sessiyasining bo'lib o'tgan yig'ilishida O'zbekiston Respublikasi tomonidan bir qator muhim tashabbuslar va masalalar o'rtaga qo'yildi. Jumladan, Orolbo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar mintaqasi deb e'lon qilish bo'yicha shu yil 18-may kuni Bosh Assambleya tomonidan qabul qilingan rezolyutsiyaga alohida e'tibor berildi. Ushbu rezolyutsiyada mana shu O'zbekiston Respublikasi Prezident tomonidan tashabbus qilingan Orolbo'yi xalqaro innovatsiya markazining tuzilishi va bundan tashqari BMT shafeligidagi inson huquqlari bo'yicha ko'pchiliklik trans jamg'armasining tuzilishi va uning faoliyatiga katta e'tibor qaratildi va ularga yuqori baho berildi. Xususan, trans jamg'armasi tomonidan shu kunga kelib 240 million dollardan ziyod mablag'lar jalb qilindi. Ushbu mablag'lar sog'liqni saqlash, ta'lim, infrastruktura va ijtimoiy rivojlanish, atrof muhitni muhofaza qilish va bir qator muhim yo'nalishlardagi manzilli aniq loyihalar va dasturlarga yo'naltirilgan. Bundan tashqari aniq manzilli choralar rejasi va loyihalar tasdiqlandi va bu loyihalar mana shu muhim yo'nalishlarga qaratilgan bo'lib, Orolbo'yi mintaqasida ekologik innovatsiyalar va texnologiyalarni jalb qilish va ularni qo'llash bo'yicha aniq loyihalarga yo'naltirilgan va bularning umumiy qiymati shu kunga kelib 2,5 trillion so'mdan ziyod bo'lishi ko'zda tutilgan. O'zbekiston tomonidan yana bir muhim tashabbus aytib o'tildi. Oxirgi 5 yil ichida O'zbekiston mana shu iqlim o'zgarishi bo'yicha Parij bitimining doirasidagi barcha majburiyatlarni to'liq bajardi, ya'ni mana shu issiqxonalar gazlarni tashlamalarini yalpi ichki mahsulot birligiga nisbatan 10% ga qisqartirdi. Aytib o'tish lozimki, Orolbo'yi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deb e'lon qilinishi Birlashgan Millatlar Tashkiloti tarixida ilk bor ana shunday maqomga ega bo'lishga erishildi. Albatta bundan buyon ham mana shu yo'nalishda, ya'ni issiqxona gazlarini tashlamalarni qisqartirish bo'yicha aniq manzilli choralar davom ettiriladi va umuman iqtisodiyotning uglerodga bog'liqligini qisqartirish bo'yicha choralar ko'riladi. Umuman aytishimiz kerakki, so'nggi yillarda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlar va erishilayotgan natijalar ko'pchilik tomonidan, O'zbekiston tomonidan oldinga surilayotgan g'oyalar, takliflar va amalga oshirilayotgan islohotlar bo'yicha demak ma'lumotlarni qiziqish bilan o'rganadi. Sessiyada ham munozaralar doirasida, mana shu takliflar doirasida bu asosiy mavzu bu COVID-19 va undan olingan saboqlar
va uni oqibatlarini bartaraf etish masalalariga asosiy e'tibor qaratildi. Endi agar gapiradigan bo'lsak, mana keyingi 5 yilda demak qanaqa vazifalar muhim bo'lib hisoblanadi va bu vazifalarni belgilab olishda biz qanaqangi saboqlarni chiqardik. Iqtisodiyotni liberallashtirish bo'yicha amalga oshirilayotgan islohotlar bilan bir qatorda demak mamlakat tomonidan yaratilayotgan ijobiy imij va xalqaro investorlar tarafdan, xalqaro moliya institutlari tarafdan mamlakatimiz bilan ishlashga qiziqishni yuqoriligi va shu bilan birga o'sha makroiqtisodiy buferlarni yetarli darajada ta'minlanganligi qisqa muddatlarda, juda ham qisqa muddatlarda mana shu zaruriy ko'maklarni, moliyaviy, texnik ko'maklarni demak mobilizatsiya qilish imkonini berdi. Shuni natijasida biz demak bu tibbiyot sohasida bo'ladimi, real sektor korxonalarini qo'llab-quvvatlash bo'ladimi, ijtimoiy siyosat bo'ladimi, demak zaruriy kerakli choralarni o'z vaqtida ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldik. Biz mana shu pandemiya davrida ham ijobiy o'sish sur'atlarini saqlab qolishga erishdik. Bu kamdan kam davlatlar demak mana shu pandemiya paytida erishgan natijalardan biri bo'lib hisoblanadi. Bu albatta bu faqatgina mahalliy ekspertlarning fikri emas, bu butun dunyo bu ko'rsatkichlarni, bu raqamlarni tan olib turibdi va o'zlari ham demak ko'rib, o'rganib shu narsani tasdiqlab beryapti. Yuqori darajadagi munozaralarda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan oldinga surilgan fikrlardan yana bittasi o'sha global iqlim o'zgarishi sharoitida yashil iqtisodiyotga o'tishning muhimligi va uning shu O'zbekiston misolida ham demak tushuntirib berilishi bo'ldi. Yashil iqtisodiyotga o'tish bu bugungi kundagi shunchaki bir trend yoki bir zamonaviy mavzu emas, bugungi davr taqozosi bo'lib hisoblanadi. Keyingi yana bitta masaladan O'zbekiston tomonidan demak ko'tarilgan masalalardan bittasi bu o'sha kambag'allikni qisqartirish, aholini turmush sharoitini yaxshilash va umuman o'sha barqaror rivojlanish maqsadlariga erishish doirasida shu inson kapitaliga demak qilinayotgan investitsiyalar va uni muhimligi bo'lib hisoblanadi. Shuni alohida aytib o'tishimiz kerakki, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining nutqi nafaqat mamlakatimiz uchun, mahalliy ekspertlar uchun, balki mintaqadagi ekspertlar va aholi va umuman olganda keng global hamjamiyat uchun juda ham qiziqarli bo'ldi. Mana shu ma'ruzada yana Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqalari o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik mavzusiga bir alohida e'tibor berildi. Va shu nuqtai nazardan men aytib o'tmoqchi edimki, Afg'oniston masalasi har doim kun tartibining eng dolzarb mavzularidan hisoblanib keladi. O'zingizga ma'lumki, mana shu yilning iyul oyida Toshkentda Markaziy va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqligiga bag'ishlangan katta yuqori darajadagi xalqaro anjuman bo'lib o'tdi. Mana shu anjumanda ko'tarilgan masalalarni o'ziga mujassam etgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh Assambleyasining ikki strategik mintaqalar o'rtasidagi o'zaro bog'liqlikni mustahkamlashga bag'ishlangan maxsus rezolyutsiyasini qabul qilishni davlatimiz rahbari taklif etdilar. Va esingizda bo'lsa, o'tgan 75-sessiyadagi nutqlarda Afg'oniston muammosi bilan doimiy ravishda mashg'ul bo'ladigan Birlashgan Millatlar Tashkilotini bir alohida organini, qo'mitasini tuzishni taklif etgan edilar. Bugungi kunga kelib biz shuni ko'ryapmizki, bunday organni bo'lishi Afg'onistondagi vaziyatni yumshatish, Afg'onistonda doimiy tinchlikni o'rnatish uchun katta bir mustahkam zamin yaratib beradi. Hozirgi kunda Afg'oniston aholisi juda katta bir gumanitar inqiroz, gumanitar muammo oldida turibdi. Shuning uchun o'zingizga ma'lum, kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Afg'onistonga katta insonparvarlik ko'magini amalga oshirdi va mana shu insonparvarlik yuklari Afg'onistonning Mozor Sharif shahriga yetkazib berildi va bu bilan O'zbekiston har doim Afg'oniston xalqi bilan yonma-yon ekanligini, O'zbekiston Afg'onistonda tinchlik o'rnatilishi tarafdorligini yana bir bor isbot etdi. Bugungi kunda o'zingizga ma'lum, xalqaro hamjamiyat tomonidan Afg'onistonni xalqaro moliyaviy aktivlari muzlatib qo'yilgan va bizni prezidentimiz mana shu sanksiyalardan voz kechishni va bu pullarni Afg'oniston hukumatiga berishni
taklif etdilar va uning asosiy sababi albattaki bu afg'on xalqiga yordam berish, afg'on xalqini gumanitar krizisdan, gumanitar inqirozdan xalos etish. Va shundan kelib chiqqan holda men o'ylaymanki, yana bir bor mana shu sessiyada qilingan ma'ruza zamonamizning eng dolzarb muammolariga qaratilgan va bu muammolarni faqatgina birgalikda yechish va shu bilan birgalikda bu muammolarni hal etishda Birlashgan Millatlar Tashkiloti alohida o'rin tutishi kerak va Birlashgan Millatlar Tashkilotining shafiyligida barcha xatti-harakatlar amalga oshirilishi kerak degan fikr eng asosiy bir urg'u berilgan masalalardan bo'ldi. My colleagues and myself, we took a great O'zbekiston murojaatida barqaror rivojlanish dasturidagi yo'nalishlar o'z aksini topganidan mamnunman. Unda keng qamrovli maqsadlar, tashabbuslar ko'rsatib o'tilganini ahamiyatli deb hisoblayman. Nutqda COVID-19 dan keyingi tiklanish, iqlim o'zgarishi va atrof muhit muhofazasi, demokratik islohotlar, bugungi zamonning dolzarb masalalari tilga olindi. Xalqaro darajadagi masalalarga e'tibor qaratilgani O'zbekistonning jahon minbaridagi o'rnini ko'rsatib turibdi va mamlakat bu jarayonlarda faol ishtirokchi ekanligidan dalolat. Birlashgan Millatlar Tashkilotining rolini kuchaytirish borasidagi da'vat esa aynan taraqqiyot dasturi vakillari uchun motivatsiya bo'ldi. Yashil iqtisodiyotni rivojlantirish va iqlim o'zgarishi mavzusi Bosh assambleyaning yana bir muhim yo'nalishi. Dunyo hamjamiyati ertangi ekologik xavfsiz kelajak uchun bugundan harakatni boshlashi kerak. Shu sababli O'zbekistonning Parij xalqaro kelishuvi tarafdori ekanligi, bu jarayonda mamlakat rahbariyati iqlim o'zgarishi, atrof muhit muhofazasi va bioxilma-xillikni asrashda hissa qo'shishga tayyor ekanligi quvonarli. Shuningdek, O'zbekistonning 2022-yilda Orolbo'yi mintaqasida yashil energetika bo'yicha nufuzli xalqaro forum, bioxilma-xillikni ta'minlash bo'yicha konvensiya hamda oliy darajadagi 6-assambleya kabi muhim xalqaro miqyosdagi anjumanlarga mezbonlik qilish tashabbusi ham mamlakat global ekologik siyosat ishtirokchisi ekanligidan darak. Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi bu tadbirlarni tashkil etish va o'tkazishda O'zbekistonni qo'llab-quvvatlashga tayyor. May oyida Orolbo'yi mintaqasi ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar hududi deb e'lon qilingan edi. Bu tashabbusga asosan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh assambleyasining rezolyutsiyasi ham qabul qilindi. Bugun esa ushbu yo'nalishda aniq chora-tadbirlar belgilanib, ular amalga oshirilayotganiga guvohmiz. Я прочитал выступление президента. Men O'zbekiston prezidentining Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh assambleyasi 76-sessiyasidagi nutqini o'qib chiqdim. Mazkur nutqni o'qigan, tinglagan odamda juda katta taassurot qoldiradi. Ushbu nutq O'zbekiston prezidentining xalqaro kun tartibini qanchalik yaxshi bilishini, O'zbekistonning muhim davlat sifatida xalqaro taraqqiyotning dolzarb masalalariga taalluqli tashabbuslarini ilgari surishi hamda mavjud tashabbuslarni qo'llab-quvvatlashini yana bir bor isbotladi. Ma'ruzada Afg'oniston masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Bu masala O'zbekiston uchun ham muhim. Qolaversa, bu borada O'zbekiston pozitsiyasi boshqa yirik davlatlar pozitsiyasiga mos keladi. Bir so'z bilan aytganda, O'zbekistonning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh assambleyasi sessiyasidagi ishtiroki zamonaviy jahon iqtisodiyoti va xalqaro siyosatda mamlakatingizning katta o'rnini namoyon etadi. Ochig'ini aytaylik, biz murakkab davrda yashayapmiz. COVID-19 butun dunyoni larzaga solmoqda. Mana shu davr mobaynida O'zbekistonni oqilona olib borayotgan siyosati mamlakatimizni jahon hamjamiyati oldida tubdan imijini, nufuzini o'zgartirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaqqol misol Birlashgan Millatlar Tashkilotining 76-sessiyasidagi keng qamrovli nutqda va berilgan takliflarni o'zi birinchi navbatda insonlarni farovonligiga, jahondagi tinchlikka va mana shu ofat bo'lmish Covidga qarshi butun jahon hamjamiyatini birlashishga chaqirmoqda. Yana bir masala prezidentimiz tomonidan yuksak minbarlardan turib iqlimni o'zgarish masalalari, bioxilma-xillikni saqlash masalalari va Orol muammosini hal qilish masalalari bo'yicha aniq sa'y-harakatlarni namoyon etilishi bu masalalar bo'yicha ham bizni olib borayotgan siyosatimizda
eng ustuvor yo'nalishlardan ekanligi va boshqa mamlakatlar uchun ham bu nafaqat namuna balki ibrat bo'lishini ham taqozo etmoqda. Mana birinchi navbatda o'sha Parij bitimini qo'llab-quvvatlash bo'yicha hamda biologik xilma-xillikni saqlash masalalariga bag'ishlangan eng katta takliflari O'zbekistonni bu sohada peshqadamligidan dalolat beradi. Yangi davr, yangi O'zbekiston, yangi yondashuvni taqozo etadi. Bu borada ham mana shu Birlashgan Millatlar Tashkilotini yuksak minbarida yashil energetikaga bag'ishlangan katta xalqaro anjumanni Nukus shahrida o'tkazilishini taklifi ham yoki 2023-yilda Birlashgan Millatlar Tashkilotining atrof muhit bo'yicha 6-assambleyasini O'zbekistonda o'tkazishni taklif qilinishi ham bu masalalarda O'zbekistonni eng ilg'or g'oyalarga asoslangan holda peshqadamligini yana bir marta ifodasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasining 76-sessiyasida nutq so'zladilar. Yangi tashabbuslar va takliflar bilan chiqdilar. Aynan transport sohasini oladigan bo'lsak, alohida urg'uni Janubiy va Markaziy Osiyolarni o'zaro bog'liqligini va O'zbekiston Respublikasining siyosatida yon qo'shni va uzoq qo'shnilar bilan hamkorlikni tiklash va uni oliy darajada ushlab turish siyosatini yuritish bo'yicha takliflarini bildirdilar. Albatta bu Janubiy va Markaziy Osiyoning bog'liqligini ta'minlash va yondosh hududda joylashgan mintaqadagi qo'shni mamlakatlar bilan hamkorlikni ushlab turish, bu albatta birinchi navbatda transport koridorlarini va transport sohasini o'zaro bog'liqligini ta'minlashdir. Mazkur tashabbus men o'ylaymanki, birinchi navbatda mana shu mintaqadagi, mana shu hududdagi xavfsizligini ta'minlab berish mumkin bo'lgan bir zamin yaratilishi. Umuman katta Pokiston kabi dengiz portlarini va undan u yog'iga o'sha mintaqadagi mamlakatlarni O'zbekiston orqali Yevropa mamlakatlarini, shimol mamlakatlarini bog'lovchi bir tranzit koridorini yaratib beradigan va O'zbekiston uchun transport potensialini yuqori darajaga olib chiqish uchun imkoniyat yaratib beradigan bir tashabbusdir bu. Yana bir fikrlardan bittasi bu O'zbekistonda 2030-yilgacha yashil energetikani rivojlantirish va shu kabi albatta transport sohasi ham bu katta o'zini ulushi bor. Bugungi kunda ekologiyani zararlantiruvchi yoki kirlantirish darajasida transport sohasi juda katta o'zini hissasini qo'shadi. Ming afsus, lekin mana yashil transportni siyosatini kiritish va 2030-yilgacha yashil transportga o'tkazish tashabbusi ham bu yirik tashabbus va biz uchun yangi tashabbus. Alohida ta'kidlab o'tish kerakki, bu tashabbuslar faqat O'zbekiston Respublikasining manfaati emas. Albatta bu dunyo miqyosidagi ko'p mamlakatlarning manfaati ko'zlangan holda tashabbus sifatida keltirilgan va dunyo hamjamiyati bu tashabbuslarni jiddiy qabul qilib, olg'a surilayotgan fikrlarda o'z hissasini qo'shish uchun tayyorligini ko'rdik. Shu haftalikning birinchi kunida eng nufuzli, eng katta davlatlar qatorida yurtboshimiz birinchilar qatorida chiqdilar. Birlashgan Millatlar Tashkiloti sekretariati, bosh assambleyasi bejizmas birinchilar qatoriga O'zbekistonni qo'ygani. Bu ham oxirgi 4-5 yilda O'zbekiston ichki siyosatida shu inson huquqlari deymizmi, iqtisodiy rivojlanish deymizmi, xalqaro miqyosda O'zbekistonning obro'si oshib borayotganini hammasini bu dalolati va e'tirofi deb qabul qilish mumkin. Shu nutqlarda bir nechta mintaqaviy va xalqaro juda ham muhim va dolzarb muammolarga xalqaro hamjamiyat e'tiborini qaratdilar. Bu ham pandemiya masalalari, ham barqaror rivojlanish, ham tinchlikni o'rnatish, ham Birlashgan Millatlar Tashkilotining xalqaro tizimda tutgan o'rnini mustahkamlash, Afg'onistondagi vaziyat, iqlim o'zgarishi va hamma shu hozirgi kunda jahon hamjamiyati oldida turgan eng muhim masalalar bo'yicha O'zbekistonni qarashlari va yangi tashabbuslarni ilgari surdilar. Bitta narsaga ahamiyat qaratmoqchi edim, bu albatta xalqaro miqyosda bo'layotgan tadbir, lekin unda negizini qaraydigan bo'lsak, o'sha pandemiyaga qarshi kurash, sog'liqni saqlash tizimini mustahkamlash, shu tinchlik barqarorlikni mustahkamlash, hamma masalalar negizida yurtimizda tinchlikni barqarorligini mustahkamlash, xalqimizni farovonligini, xalqimizni turmush darajasini yuqoriga chiqarish va kundalikda ko'rib turgan muammolarni hal etishga
mo'ljallangan hamma tadbirlar.